Ay Nuriddinjon. O eshitama. Men sizni o'xshatdim. Nimaga o'xshatdingiz meni? Shu nikkelga. Nikkel bo'lganimda nima qilardingiz? Shu nikkel bo'lganingizda raketani korpusiga shundoq qotirib Marsga uchirib yuborardim. Nimaga aynan raketa korpusiga? Chunki siz ham nikkeldek qattiqsiz-da. Shu hammani asabini o'ynab, shu nikkeldek qiziganda shu cho'zilib turaverasiz-da. O hayotjon do'stim. Alabbay. Men ham sizni o'xshatdim-da. Nimaga o'xshatdingiz? Indiga. Indi bo'lganda nima qilardingiz? Kosmik ekranlarga qo'shib qo'yardim. Nega aynan kosmik ekranlar? Chunki siz ham indida kamyobsiz, ekranda shaffof gapirasiz. Nima deyotganingizni yoningizdagi odamdan boshqa odam tushunmaydi-ya. Ya do'stim, u dedik, bu dedik, ish qilib. Qizlarmi? Zvodka kirib ketyaptimi? Qani, boraylik-chi. Qani, yuring, Nima gapi? qani ko'raylik nima bu yoqda.